Assalomu alaykum. Ifga oid bo'lgan darsimiz davom etadi. Takror ifni ichida hali beri o'tmagan operatorlarimizni, hali beri ko'rmagan kodlarimizni ko'rishda davom etamiz. Bugun musbat, manfiy va neutral sonlarga oid bo'lgan bir kichkina programmacha qilamiz. Aslida bu programma musbat, manfiy asosi bo'lmas. Asosi o'sha yerda bu ifni qana qilib ishlatish uslubi, qaysi operatorlar bilan ishlatish kerak, o'shani ko'rsatib o'tdikdan xolos. Shunga e'tibor berasizlar, unda boshladik. Puts, biz har doim ikki qo'shtirnoq ochib, yo'lmasam bir qo'shtirnoq ochib bir narsa yozardik. Endi bugun sal boshqacharoq, lekin o'shani o'zbek tilida qanday bo'ladi? Ya'ni o'zimiz tilida qanday bo'lar ekan? Mayli. Sinonim dedim. O'zbek tilida emas, anaqa tilda. Sinonim dedi. Adashmasam. 2 slash qo'yaman. Klaviaturaga hech qo'ni kelmayapman. Men kichkina noutbukda o'tiraman ko'pincha. Bu videoni dars qilgani kattasiga o'tiraman. Klaviatura bunda numpad borligi uchun biroz nimalar ham boshqacha. Yozishni boshladik bo'lmasam, programmamız bizden soru yaptı. Biror bir raqamni kiriting deyapti. Biror bir raqamni kiriting, men sizga uni qanday raqamligini aytib beraman. Buni misol qilib yozayapman xolos buni. Xo'p, raqam degan so'zda raqam deb yotmaymiz, r qilib o'zgaruvchi yozamiz. Gets chomp to i gets nimaligini, chomp nimaligini yoki to i nimaligini bilmaganlar, bundan oldingi darslarda ko'ringlar, o'sha yerda playlist ko'rsalar ham bo'ladi, o'sha yerda yozib qo'yilgan. Davom etamiz. If r, agar user r o'sha so'ralgan paytda raqamni kiriting degan paytda 0 dan tepa raqamni kiritsa, agar tushunalim. Yangicha uslubda yondashaylik. Topdim. Eslab qoldingizmi? Men buni ikki qo'shtirnoq qilib yozardim. Hozir bunaqa uslubda yozyapman. Endi tushunali bo'ldi. Endichi, agar 0 ni bossa nima bo'ladi? Buni unutmanglar. Bu 1 dan boshlab hisoblashda aytyapti. Kiritilgan sondan tepasini hisoblaydi. Agar siz hozir menga 1 yozganingizda, 1 ni bosganda edi agar raqam kiritgan odam, mana u natija chiqmasdi. Bu bitta undan keyingi songa hisoblanadi, ya'ni. Bitta sapchi boradi demoqchimanda, tushunalingmi? 1 dan boshlab hisoblaydi. Birdan 0 dan tepaga qarab ketgan sonlarda mana shu natija chiqadi. Davom etamiz. L sif r endi 0 ni bossa nima bo'ladi? 0 ni bossa mana bunday qilasiz. Ya'ni teng, agar r teng bo'lsa, deyapti, 0 ga teng bo'lsa, unda mana bu natija chiqsin. Qo'shimcha menga bonus sifatida kerak bo'ladigan kalimalar yozib bering. Agar xato qilgan bo'lsam, o'zlaringiz to'g'rilab qo'yasizlar, kommentariyada to'g'rilasa nima bo'ladi, o'zlaringiz fikrlaringizni bildirib. Endichi
0 dan pastga qarab ketsa-chi, ya'ni minus sonlar bo'lsa qanaqa nima bo'ladi? Qaysi nimani kiritishimiz kerak? Unaqa bo'lsa else qilamizda r ne qilamiz? Va 0 deb bosamiz. Hop, endi bittali qo'shtirni qo'yay. Ali Xo'ja, Xo'ja Ali, Ahmed, Mehmet, aynı o'sha narsa. İki qo'shtirni oldida chek yozsangiz ham bo'ladi yoki foiz 2 slash ichiga ham kiritsangiz bo'ladi. Tushunalim? Davom etamiz. Kiritgan kiritilgan and programmani ishga tushirib ko'raylik, ishlamagan. Mana programma modda if ishladi. Biror bir raqamni kiriting, men sizga uni qanday raqamligini aytib beraman. Xo'p, men 5 ni kiritaman. Kiritilgan son musbatdir. Pozitiv. Yana programmani ishga tushiraman. Hozir ko'rdinglarmi, mana ishladi. Chunki men tepasi 0 dan tepaga qarab ketdim. Endi teng 0 da o'zini tersam nima bo'ladi? Yozamiz 0 da o'zi. Kiritilgan son tarafsizdir. Hop. Yaxshi. Mana uni o'zgartirib qo'yishim kerak. Hozir men yetta bir xatoni kutaman, nimagaligini aytaman. Agar to'g'ri bo'lsa, xato chiqadi degan umiddaman. Programmani ishga tushiramiz. Endi minus 90 qilaman. Misol uchun. Yo'q, xato chiqmadi, yaxshi. Programmamiz ishlayapti. O'rganib oldik. Bugun o'rgangan narsamiz nima bo'ldi? Operatorlar nima ish bajarishligini ko'ryapsizlar operatorda. Bu teng. Agar teng bo'lsa bu chiqsin deyapti. 0 ga teng bo'lsa deyapti. Bu aytayaptiki, agar 0 dan teppa bo'lsa deyapti. Ha, tushunarlimi? 0 dan teppa bo'lsa. Bu aytayapti, agar 0 dan past bo'lsa raqam o'zgaruvchisiga kiritilgan son 0 dan past bo'lsa deyapti. Ya'ni minus bilan yozdim buni, ko'rdingizmi? Nima yozilibdi? Mana bu ma'lumot chiqadi. Teng 0 da o'zi bo'lsa bu ma'lumot chiqadi. 0 dan tepa bo'lsa bu ma'lumot chiqadi. Bugungi darsimiz shu edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha.